Akalar, Nemitskiy mashinalardan ko'rsataylik deganlar uchun Volkswagen topib qo'ydik. Elektromobil Volkswagen ID4 deydi, buni bilasizlar. Mashinamizni holati 2022-yil 72 ming probegida. Bu elektromobil, bilmaganlar uchun. Mashina juda ham go'zal. Bozorda bitta bo'lib turibdi. Mashinaning salon holatlari keladigan bo'lsak, ko'rsatib o'ting. Elektropaket o'rindiqlar, pamyat sidenalarigacha bor. Multirollarimiz, head-up displeyimiz bor. Panoramasi to'liq ochiladigandan eng full variantidan akalar, bu Volkswagen ID4imiz nemis mashinasiga qiziqadiganlar uchun juda ham zo'r variant. 505 talik, bemalol menimcha 400 km yuradi deyaptilar egalari. Ma'lumot uchun kraska bor, 3 ta detalli dedilar. Shilingancha sepib qo'yilgan dedilar. Kirloda 2 ta eshikda, qolgan joylari hammasi top-toza deyaptilar. Shilingan uchun septirilgan, ichiga o'tmagan dedilar. O'zingiz uchun bir qor tekshirib olasiz baribir. Mashinani salon holati, orqalari ham juda ham kattagina. Sidinani to'liq orqaga surib qo'yganimiz uchun jozini torga o'xshayapti, lekin aslida yaxshigina katta. Bu Volkswagen ID4 inomarka Namangandan sotib olaman desangiz, egalari bilan talashib tortishib 17200 gacha tushirdik. Balki siz yana ham tushirib savdolasangiz bo'ladi. Nomerlarni pastda qoldiramiz akalar. Telegram kanaliga a'zo bo'lib tezroq kuzatib turing. Telegram kanaliga birinchi qo'yamiz, sotilib ketishi mumkin. Telefon qilganingizda sotildi deydigan bo'lsa, o'sha Telegramdan olib ketishi ham bo'ladi. O'shanga maksimal harakat qiling. Menimcha ayolingizga, turmush o'rtog'ingizga, yangamlarga bosib olgan zo'r mashina ekan.